Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Mana bugun 14-noyabr 22-yil. Xo'p, Moskvadan Toshkentga qarab avtobusimiz keldi. Mana mashinamizda 55 o'rindiqlik. Mana oldak tomoni. Mana har birta sidinada mana zaryadchik ishlab turibdi. Wi-Fi'lari bor. Mana issiq suv, sovuq suvni imkoniyati bor. Mana bu pastda tualeti bor. Mana televizori bor. Assalomu alaykum. Aka, bugun chi kuni ichi? 14. Qayerga ketyapsiz? Qayerga ketyapsiz? O'zbekistonga ketyapmiz. Xo'p, mana shu bizni mana shu kompaniya ishonarli ekanmi? Ishonarli. Murojaat qilishlarini so'rayman. Ishonarli. Xo'p. Rahmat. Yaxshi eson-omon yetib oling uyingizga. Sog' bo'linglar. Mana shopirlarimiz. Agar bilet kerak bo'lsa, shu ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qilsalaringiz, hamma eson-omon uy-uyiga yetib oladi. E'tiborlaringiz uchun rahmat.